Xalqimiz orasida birni kessang, onni ek degan purmano naql bor. Dar haqiqat, ona zaminimizning hayot manbai hisoblangan dov daraxtlar nafaqat biz yashab turgan zaminga ko'rki bag'ishlaydi, balki sayyoramizni kislorod bilan ta'minlashga ham katta xizmat qiladi. Xabaringiz bor, Olmaliq kon-metallurgiya kombinati obodonlashtirish va shaharsozlik ishlarida doimo faol korxonalardan biri bo'lib kelgan. Kombinat ijtimoiy obyektlar boshqarmasi hamda avtomobil transporti boshqarmasi mehnat jamoalari o'zaro hamkorlikda yana bir xayrli tashabbusga qo'l urdilar. Yoshlar bog'idagi qurigan, avval kesib tashlanib, kundasi qolib ketgan daraxtlar butunlay olib tashlanib, o'rniga yangi nihollar ekilishi rejalashtirildi. Metallurg madaniyat saroyi yonida joylashgan Yoshlar bog'ida shu vaqtga qadar qurigan daraxtlar kesilgan, kundalari olinmagan. Yangi ko'chatlar ekishga sharoit qilinmagan. Hozirgi paytda ijtimoiy obyektlar boshqarmasi rahbariyati hamda avtomobil transport boshqarmasi rahbariyati bilan hamkorlikda mana shu ishlarni boshladik. Kundalarni olib, kelasi yilga bahorga yangi ko'chatlar ekishga sharoit qilmoqdamiz. Sho'rinda Olmaliq shahri aholisiga hamda Olmaliq yoshlariga tabiatni asrashga, uni avaylashga chorlab qolaman. Olmaliq kon-metallurgiya kombinati ijtimoiy obyektlar boshqarmasining tashabbusi bo'lgan ushbu tadbirda Metallurg madaniyat saroyi hamda avtomobil transporti boshqarmasining ilg'or ishchi xodimlari tomonidan yoshlar bog'idagi qariyb 100 ga yaqin qurigan daraxtlar maxsus texnikalar yordamida olib tashlanib, hudud yangi nihollar ekish uchun tozalashga kirishildi. Ko'chat ekish mavsumi kelishi bilan bog'ga 200 ga yaqin chinor hamda baland ayland daraxtlarining yangi nihollarini ekish mo'ljallanmoqda. Kombinat jonkuyarlari amalga oshirayotgan ushbu izgu ish tufayli yoshlar bog'i yanada yasharib, yangicha qiyofa kasb etsa ajabmas.